Sirdaryo viloyati Guliston shahrida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan reyd tadbirlari o'tkazildi. Unda ko'plab yo'l qoidalari talablarini buzgan haydovchilarning avtomashinalari jarima maydoniga qo'yildi. Gap shundaki, ayrim haydovchilar o'z boshimchaligi bilan avtomashina davlat raqam belgilarini yechib olgan holda harakatlangan yoki transport oynalari tusini o'zgartirgan. Hozirgi lavhamizda ana shu rey tadbiri tafsilotlari xususida so'z boradi. Yo'llar turfa xavf-u xatarlardan xoli emas, qoidalar talablarini buzmagan va boshqa harakat ishtirokchilarini hurmat qilgan haydovchining esa yo'li ravon va xavfsizdir. Sirdaryo viloyatining Guliston shahrida o'tkazilgan reyd tadbirlarida ham ana shunday xavfsizlikni ta'minlash maqsad qilib olingan. Yo'l patrul xizmati inspektorlari reyd tadbirlari jarayonida qo'pol qoida buzgan, 60 kundan o'tgan qoida buzarlik uchun kelib chiqqan qarzdorliklarni bartaraf etmagan, shuningdek, davlat raqam belgisini o'zboshimchalik bilan o'zi yechib olgan, ruxsatnomasiz oynalar tusini o'zgartirgan, hujjatsiz transport vositasini boshqargan haydovchilarga qaratishdi. Guliston shahar hududida qora Gentra transport vositasi to'xtatib tekshirilganda ruxsatnomasiz qayta jihozlangan gaz baloni aniqlandi, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, vaqtincha jarima maydoniga qo'yildi. Reyd tadbirlari davomida qoida buzgan haydovchilarning avtomashinalari jarima maydonlariga qo'yildi. Muhimi esa haydovchilarning o'z xatosini anglab yetishidir. Zotan har qanday buzilgan qoida boshqa bir harakat ishtirokchisi yoki piyodaning hayoti va salomatligiga jiddiy zarar yetkazishi mumkin.